Assalomu alaykum hammanglarga. Hammanglarni yana ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Sizlar ham xursandmisizlar? Нет. Yangi tovarimiz kelgan. 6 ta коробка mizni 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta коробка miz. Sizlar bilan birma-bir ko'rib chiqamiz. Uzunligi 70 santimetrli. Hop, PCS yoqaligimiz kelibdi. PCS yoqalik sal arzonroq chiqadi Соболь yoqaligiga qaraganda. Uzunligi 70 santimetrli, ёлочка qilib tikilgan, ranglari пудра цвет, серый bo'ladi. Bunaqa rangi ham kelgan mana. Орех ga tortib ketadi, lekin Соболь цвет yengisi. Bu ham juda ham chiroyli turadi. A bunimiz уже Соболь yoqa bo'ladi. Соболь yoqa bo'lyapti, lekin ёлочка fasonimiz 110 taligi kelibdi. Bulardan yo'q edi. Yoshi katta onaxonlarimiz uchun tavsiya qilamiz. Tepasi pastga qarab tikilgan, и pasti yonga qarab tikilgan. Kecha cho'zilib yubordim, keyin коробка o'ta qolay. Endi tushundi. Mana bu oq shubani ko'rib, kelinlik paytida kelin ko'ylak kiyganingizni eslab olsangiz kerak mana, oppoqligini. 75 santimetrlilar kelgan mana. Bo'yalmagan, o'zini rangi. Oq shuba kerak bo'lsa, keliningizga qidirib yurgan bo'lsangiz, mana oppoqqinalari kelgan. Juda ham chiroylilar. Bu yerda yengillik bor ekan. Hop, bu narsani o'zim ham birinchi marta ko'rib turibman. Echki terisidan tikilgan, juda ham chiroyli rangini ko'rasizlar. Вообще сочный rang ekan. Yoshligimda попугай im bo'lardi. Mana shunaqa rang. Ko'rasizlar. Har xil ranglar kelibdi. Необычный narsalar вообще. Mana bu камбрийный ekan, вообще zo'r ekan, ko'rasizlar. Eksklyuziv narsa kerak bo'lsa, bitta bo'lib yurmoqchi bo'lsanglar, mana shu narsani olsanglar bo'ladi. Eng tagiga o'tib o'tirmayman, chunki buni modeli juda ham ko'p. Ёлочка fasonimiz hammasi shu modelimiz bor. Kimga mana shunaqa yangicha ranglar kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Ёлочка fasonlarimiz ham kelibdi 73 talik. Qora rang pastga qarab tikilgan. Keyingisi telari sal boshqacharoq qilib ishlangan. Ko'rasizlarmi? Tepasi tepaga qarab tikilgan, pasti pastga qarab tikilgan. Bu ham необычный ekan. Мех lari juda ham chiroylilar kelgan, mana ko'rasizlarmi mayinligini. Черный bilan полный mana bu yartirashini ko'rasizlarmi? O'zini блеск i. Ёлочка fason 90 santimetrlari kelibdi. Orqam sal kaltalik qilyapti, sal tushib tursin, orqamga yopib tursin degan ayollarimiz uchun biz mana светлый shubalarimizni olib kelib qo'ydik. Bemalol kelib olsanglar bo'ladi. Orqanglarni полный yopib turadi. Kiyganinglarda ham chiroyli turadigan fason, ёлочка fason. И qo'llarini yechib kiysanglar ham bo'ladi. Bizada удобство si nima zo'r bilasizlarmi? Shundoq kelasizlar, bemalol xohlaganinglarni tanlab ketaverasizlar. O'zingizga moslashtirib. Ranglari har xil turda ranglari bor. Mana bu yerda devorda ham shubalarimiz turibdi. Bular склад imiz tepada 1, 2, 3 qavatda har xil turdagi shubalarimiz bor. Xullas, bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Shundoq kirasizlar, asabinglarni buzmaysizlar, shundoq kiyasizlar, chiqib ketasizlar. Narxlari ham zo'r narxlar.